Aziz dindoshlar, Alloh taolo shu qadar bizga o'zini tanituvchi narsalarni yaratdiki, buni adadini, hisobini tugatib bo'lmaydi. Birgina misol. Alloh taolo tog'larni yaratdi. Amma surasida A'udhu billahi minash shaytonir rojim val jibala autada dedi. Biz tog'larni qoziq qilib qo'ydik, qoziq qilib yaratdik dedi. Mana shu yer sharini muvozanatini ushlash uchun Alloh taolo tog'larni yaratdi. Har xil zaminda, har xil yurtlarda. Bular yerni aylanib ketmasligi uchun qoziq rolini bajaradi. Mufassirlar aytadiki, bugun shu narsani kashf qilindi. Alloh taolo qoziq qilib qo'ydik deydi. Endi shunday tushunilardi musulmonlar qatorida qoziq nimaligini bilinmasdi. Lekin bugun kashfiyotlar shu darajada bildiki, bilissa o'sha tog' bizga ko'rinib turgan miqdori qancha bo'lsa, 3 karra yana chuqurlikda shunisi bor ekan. Qoziq bo'lish uchun bilasizlar, qoziq yerga qoqilar ekan, ko'p miqdori qoqiladi, ozginasi qoladi. O'shanga keyin arqon bog'laymiz. Demak, bizga bugun baland ko'rinayotgan tog'lar, misol uchun men o'zim uchun yozib qo'ydim, Everest cho'qqisi bor bilasizlar, eng baland tog'lardan biri. 8900 metr. Bu 9 kilometrga yaqin bo'lgan tog'. Qarasangiz doppingiz tushadi. Lekin tasavvur qiling, ana shu 8900 metr bo'lgan tog'dan yana 3ta yer tagida ham bor. Alloh taolo ana shunda qoziq qilib yaratdik deydi. Va shu bilan bir qatorda tog'ning o'zini vazifasi bor. Qanaqa vazifasi bor? Mana bilamiz, tog'da ko'proq yomg'ir yog'adi. Ko'proq qor yog'adi. Nima uchun? Agar yerli joyda u toqqa yoqqan qor yomg'ir yog'aversa, odamlar suvning ichida yashardi. Alloh taoloni qarang, tog' tog'ni orasini vodiy qilib qo'ygan. Qor yomg'ir yog'adda siz biz uchun qor yomg'ir yoz kelib zaxira bo'lib, suv bo'lib keyin bizga keladi. Tasavvur qilyapsizmi? Qor tog'da turaveradi. Yozda qarasangiz ham tog'lar oppoq, qor. Lekin Alloh taoloning irodasi bilan o'sha qor havoni isitish bilan qishda yog'ib zaxira bo'lib turadi. Yozda keyin bandalarga kerak bo'lgan erib, buloq bo'lib vodiy orqali xalqqa yetib keladi. Mana Alloh taolo yaratib qo'ygan tog'ning o'zini vazifasi bor. Bu hikmatsiz yaralmagan. Mana shuning o'zi ham insonni Alloh taologa tanishiga sabab bo'ladi. O'simliklarga qaraylik atrofimizda. Birgina tut bargini bir tasavvur qiling. Birgina tut. Tut bargini qurt yesa ipakka aylanadi. Mol sigir yesa oziqa bo'lib sut bo'ladi, go'sht bo'ladi. Siz biz borsak, daraxt tagiga borsak soya beradi. Bitta barg bir qancha manfaat keltiradi. Men hali uni tanasi, uni mevasi haqida gapirmayapman. Hatto bugun tibbiyotda sahri bor insonlar tut bargini choy qilib ichishga tavsiya qilinyapti. Alloh taoloning yaratib qo'yganini qarang, bitta tut bargi qurt yesa ipak bo'lyapti, mol hayvoni yesa oziqa bo'lyapti, sut chiqadi undan. Inson tagiga borsa soyalanadi, choy qilib ichsa davo topadi. Barg bitta. Men hali o'simliklardan bittasini misol keltirdim. Endi men o'rganib chiqsam, hozir u daraxtining o'zi bir qancha manfaati bor ekan. Bir necha xil tut xili bor, uning har bittasi o'ziga yarasha shifoligi bor. Uni asallari esa asal bo'ladi, davlanasi bor, inson bo'lsa davlanasini tushiradi, past bo'lib ketgani bo'lsa yesa ko'taradi, va hokazo. Alloh taolo bitta tutda shuncha hikmatni yaratib qo'ydi. Aql bor inson bir tasavvur qilsin, u tutni kim yaratdi?